Jonimlarni gaplariga qilib bergan kotletimni retseptini hamma so'rabdi. Mazasi og'izligida qolibdi. Bugun shu kotlet retseptini sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Idishimizga 500 gramm qiyma, ikkita o'rtacha kattalikda piyoz, кашный sho'rva, paprika, tuz va zira solib, ozgina sutga ivitilgan non solib olamiz. Bitta tuxumni chaqib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Qiyma yanayam zo'r bo'lishi uchun мясорубка dan ikki marta qiymani urib urib, yaxshilab pishitib olamiz va bir soatga холодильник ka olib qo'yamiz. Холодильник da tindirilgan qiyma ochilib ketmaydi, yorilib ketmaydi, ichidagi начинка lari ham oqib ketmaydi. Qiymalarimizni 100 grammdan o'lchab oldim. Hammasi bir xilda chiqishi uchun qiymalarimizni salofan yordamida xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib, yupqa qilib yoyib olamiz. Kotletlarimizni ichiga yaxshi eriydigan sirdan solib olamiz. Qiymalarimizni ustini salofan yordamida yopib, yarim oy shaklida chetlarini yaxshilab bosib, tugib olamiz. Qizib turgan сковородка mizga kotletlarimizni solib, 2 minut oldini, 2 minut orqasini o'rta olovda pishirib olamiz. Qiymamizni yupqa yoyganimiz sababli ichlarigacha yaxshilab pishadi. Man yoniga kartoshka pyure qildim. Sizlar xohlasanglar, guruch yoki fri qilsanglar ham zo'r bo'ladi. Tayyor kotletlarimizni issig'ida dasturxonga tortamiz. Buni sirlarini cho'zilishini qaranglar. Ichlari yumshoqqina, сочный bo'lib pishgan. Shu retsept asosida bir marta bo'lsa ham tayyorlab ko'ringlar. Video yoqqan bo'lsa, yurakchani bosib, kommentariy yozib qo'ysanglar, xursand bo'laman.